Assalomu alaykum. Ro'zadan keyin tanang charchaydi. Men seni darhol quvvatlantiraman. Iftorni men bilan och. Tomirlaringda kuch oqishini xohlaysanmi? Qoningni boyitaman, tanangni baquvvat qilaman. Haqiqiy quvvat mening ichimda. Immunitetingni asrashim kerak. Vitamin C bilan seni shamollashdan himoya qilaman. Meni unutma. Saharlikda meni yesang, kun bo'yi ochlik seni qiynamaydi. Senga sokin va uzoq energiya beraman. Biz ye uzumlar. Charchadingmi? Holsizlik bormi? Bir hovuch bizni ye. Men kivi. Og'ir ovqatdan keyin hazm qiynaladimi? Men ichagingni yengillashtiraman. O'zingni yengil his qil. Ro'zada tanang chanqaydi. Men esa seni sovutaman, suv bilan to'ldiraman. Bir bo'lak daqiq va yengillik. Qornim to'q bo'lsin deysanmi? Tolalarim seni uzoq vaqt to'q tutadi. Sog'lom tanlovchi menman. Iftorda men, saharlikda men. Obuna bo'ling. Sog'lom Ramazonga biz bilan.